İslomda erkak va ayol o'rtasidagi turli vaziyatlarda munosabatlar, ya'ni oluvchi-sotuvchi, haydovchi-yo'lovchi, boshliq-xodim kabi holatlarda diniy va dunyoviy mavzulardagi suhbat qanday kechishi kerak? Albatta, bu nozik va muhim bir masala. Bizning dinimiz Islomda balog'atga yetgan nomahram erkak va ayollarni o'zaro munosabatlarida juda ham nozik bir taraflar e'tiborga olingan, nihoyatda yuqori darajadagi odob, axloq, qonun qoidalarga rioya qilish taklif qilingan. Agar savolning oxiridagi ba'zi islomiy birodarlar nomahramga qarash, unga gapirish mumkin emas deydi degan jumlani oladigan bo'lsak, bu albatta umumiy bir ma'nodagi gap. Har doim, har qachon, har kim, har qanday holatda ham nomahramga qarashi, unga gapirishi mumkin emas degan ma'no chiqmaydi albatta. Nomahram erkak va ayollarni bir-birlariga nazar solishi va unga qarashu gapirishi shahvoniy jihatdan bo'ladigan bo'lsa, nopok xayollar, nopok harakatlar, maqsadlar bilan bo'ladigan bo'lsa, mutlaqo mumkin emas. Bu ma'noni Islomdan boshqa dinlar ham, boshqa tuzumlar ham albatta ta'kidlaydi. Ammo transport, jamoat joylari, ishxona kabi ko'pchilik bo'ladigan va hayot taqozosi talab qiladigan joylarda shahvoniy maqsadlar nazarlardan xoli bo'lgan holda zarurat yuzasidan qarash va gaplashish, demak, bu man etilmagan narsa. Islom erkak va ayollarni nomahram bo'lganlari uchun butunlay gapirmasliklari bir-biriga yoki bir-birlariga tasodifan ham yoki hojat yuzidan ham nazarlari tushmasligi kerak degan ma'noni qonun qoida qilgan emas. Balki zarurat yuzasidan hojat tushganda bunday paytlarda albatta qarash, nazar solish yoki gaplashish bu shariatimiz ruxsat bergan narsalardandir. Hatto demak zarurat yuzasidan misol uchun tabiblarga, qozilarga alohida bir nazar tashlash, alohida boshqa bir joylarni ko'rish ma'nosida ham istisno tariqasida ruxsat berilgan. Endi oddiy holatlarga keladigan bo'lsak, albatta nomahram erkakni zaruratsiz behudadan behudaga aralashishi, bir-birlari bilan yolg'iz qolishi, ayniqsa ikki kishini mutlaqo mumkin emas. Ammo yana takrorlab aytamizki, ko'pchilik bo'lganda zarurat yuzasidan, demak, u holatda gapirish yoki bir-biridan biron narsani so'rash yoki sof maqsadda shahvatsiz ma'noda nazar solish yoki ko'rish gunoh hisoblanmaydi. Bu ma'noda albatta nihoyatda ehtiyot bo'lish, nihoyatda sofdil bo'lish, ilojini boricha ana shu harom xarish ishlardan qochish qat'iy shart hisoblanadi.